Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. Diplomatlarning hayoti har doim qiziq bo'lgan. Siyosiy jarayonlarga befarq bo'lmaslik, davlat rahbari bilan yuzma-yuz muzokaralar o'tkazish, ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarish va qator vazifalar. Navbatdagi lavhada ham O'zbekistonga yangi kelgan elchilarning ishonch yorliqlarini davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev qabul qilib olgani haqida gap ketadi. Bahor nomli ushbu zalda davlatimiz rahbari joriy yil hisobida ikkinchi marotaba xorijiy davlatlar elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qiladi. Bu galgi elchilar esa Ruminiya, Polsha, Tojikiston, Shvetsiya, Germaniya davlatlaridan kelishgan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari. Nutq avvalda prezident barcha elchilarni O'zbekistondagi missiyasi rasman boshlanayotgani bilan tabrikladi. Yurtimizdagi faoliyatingiz har bir diplomat havas qilsa arziydigan unutilmas tarixiy jarayonlar davriga to'g'ri kelmoqda. Biz xabarlaringiz bor, kelgusi haftada mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligini ko'tarinki ruhda sizlar bilan birgalikda keng nishonlaymiz. Ushbu bayram yangi O'zbekistonda erkin va Farovon yashaylik shiori ostida o'tayotgani ayniqsa ahamiyatlidir. Shuni alohida aytib o'tishni istardimki, biz so'nggi 5 yilda butun jahonda va mintaqamizda kuzatilayotgan murakkab vaziyatga, yangi xavf-xatarlarga qaramasdan tub demokratik va ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni ishchillik bilan davom ettirmoqdamiz. Marosimda davlat rahbari Afg'onistondagi vaziyatga ham to'xtalib, hozirgi paytda biz jafokash afg'on xalqiga qo'limizdan kelgancha barcha yordamni ko'rsatmoqdamiz dedi. Savdo-sotiqni qayta yo'lga qo'ydik. Oziq-ovqat va neft mahsulotlari, elektr energiyasini uzluksiz yetkazib beryapmiz. O'zbekiston hududi orqali Germaniya, Polsha, Shvetsiya, Vengriya va boshqa davlatlar bilan birgalikda xalqaro insonparvarlik operatsiyalari amalga oshirilmoqda. Prezident har bir elchining faoliyatiga to'xtalib, ularning mamlakatlari bilan hamkorlik haqida fikr bildirdi. Ruminiya O'zbekistonning Yevropadagi muhim va istiqbolli hamkoridir. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi imtiyozli savdo rejimi amal qilayotganiga qaramay, o'zaro tovar aylanmasi hajmi, iqtisodiy va sarmoyaviy hamkorligimizda yirik loyihalar mavjud emasligi albatta ikki tomonni ham mutlaqo qoniqtirmaydi. Men bugun Polsha prezidenti Andrzej Duda janoblari bilan telefon orqali muloqot qilaman. Biz oliy darajadagi tashrifni o'tkazishga, ko'p qirrali munosabatlarimizni yangi bosqichga ko'tarishga kelishib olamiz degan umiddaman. Tojikiston Respublikasi elchisi Rahmonzoda Abdujabbor Aziz janob oliylari. Tojikiston va O'zbekiston xalqlari o'rtasida abadiy do'stlik, birodarlik, yaxshi qo'shnichilik mustahkamlanib borayotganidan behad mamnunmiz. Shvetsiya Konfederatsiyasi elchisi Konstantin Abalenski janob oliylari. Shvetsiya Yevropadagi ishonchli hamkorimiz hamda xalqaro maydondagi siyosiy va iqtisodiy jihatdan muhim davlatlardan biridir. Ikki tomonlama aloqalarimizning hozirgi holatini ijobiy baholaymiz va ularni yanada mustahkamlash tarafdorimiz. Germaniya Federativ Respublikasi elchisi Tila Klinner janob oliylari. Dunyoda katta nufuz va iqtisodiy salohiyatga ega bo'lgan Germaniya biz uchun muhim strategik hamkordir. Mamlakatingiz bilan ko'p qirrali munosabatlarni yanada mustahkamlashga katta e'tibor beramiz. Prezident elchilar faoliyati va muhim vazifalarga to'xtalar ekan, har bir mamlakat vakillari O'zbekistonda muhim ishlarni amalga oshirib, faqat natija uchun harakat qiladi degan fikrni bildirdi. Qaysi hududga bormoqchi bo'lsangiz, hamma imkoniyatni yaratamiz dedi davlat rahbari. Tarixda iz qoldirishlaring uchun katta-katta loyihalarni amalga oshirish bo'yicha ishlar qilishga harakat qilasizlar. Faqat va faqat natijaga ishlashimiz kerak. So'zimning yakunida O'zbekistonda boshlanayotgan faoliyatingizga katta yutuqlar, oilaviy baxt, saodat tilayman va hozirgi sharoitda nihoyatda zarur bo'lgan sihat-salomatlik doimo sizlarga yor bo'lsin. Prezident elchilar bilan bo'lgan nutqini yakunlar ekan, mustaqilligimizning 30 yilligi tantana bilan nishonlanishini aytib o'tdi va yangi O'zbekiston bog'ida o'tkaziladigan katta bayramda elchilar bilan uchrashishga umid bildirdi. Yangi O'zbekiston bog'ida katta bayramda sizlar bilan uchrashishga umid qilaman.
sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Umid Olim va Sirbek Olimov, Nodirbek Shavkatov, Markaziy studiya. Diplomatlar qiladigan vazifalar, bajaradigan ishlar haqida yuqorida ham gap ketdi va navbatdagi lavhadagi so'z bildirgan, fikr bildirgan Senat raisi o'rinbosari Sodiq Safoyev esa O'zbekistondan turli mamlakatlarga borib elchilik faoliyatini amalga oshirayotganlar bilan bog'liq muammoni sanadi. Ular hisobotlar tayyorlash va uzundan uzoq onlayn majlislarda vaqt o'tkazib yuborayapti. Aslida bunday bo'lishi kerak emas, dedi senator. Senatning navbatdagi yalpi majlisida yana qator masalalar muhokama qilindi. Senat qo'mitasi raisi Baxtiyor Sayfullayev sportdagi, demak, qator rivojlanishdan to'xtab qolgan masalalarni ham sanab o'tdi. Undan tashqari ushbu majlisda Afg'oniston masalasi ham so'roq ostida bo'ldi. O'zbekistonning pozitsiyasi qanday degan savolga mas'ullardan biri javob qaytargan. Muhim qonunlar muhokamadan o'tadigan manzilga bugun barcha mas'ullar jamlangan. Navbatdagi yalpi majlis odatdagidek Senat raisi hamda birinchi o'rinbosar kirib kelishi bilan o'z vaqtida boshlandi. Yig'ilish avvalda Tanzila Norboyeva yangi tayinlangan senatorni, amaldagi Toshkent viloyati hokimi Davron Hidoyatovni yana bir mas'uliyatli vazifa bilan tabrikladi. Bu galgi Senatning 18-chi yalpi majlisi o'zgacha ruhda boshlandi. Senat raisi Tanzila Norboyeva kun tartibini tanishtirishdan avval vatanimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan faxriy unvon va mukofotlarga munosib ko'rilgan senatorlarni qutladi. Senator Baxtiyor Sayfullayev mehnat shuhrati ordeniga, senator Botir Joldasovich Matmuratov sodiq xizmatlari uchun medaliga sazovor bo'ldilar. Aziz hamkasblar, sizlarni prezidentimizning mana shunday yuksak e'tirofiga sazovor bo'lganingiz bilan barcha senatorlar nomidan samimiy tabriklaymiz. Yangi mana shunday yuksak unvonlar, yuksak mukofotlar yangi marralarga qanot bo'lishini tilaymiz. Doimo elimiz ardog'ida bo'ling. Hammalaringizni qilgan mehnatlaringiz uchun katta rahmat. Qutlovlardan so'ng sanoq komissiyasi saylanib, kun tartibi tasdiqlandi. So'ng Tashqi ishlar vazirligining joriy yilning 6 oyi davomidagi faoliyati yuzasidan axboroti tinglandi. Senat raisining birinchi o'rinbosari esa Tashqi ishlar vazirligi faoliyatida qator muammo va kamchiliklarni sanab o'tdi. Hozirgi o'tkazilgan bizni tekshirishlarimiz shuni ko'rsatyaptiki, elchilarimizning ko'p vaqti hisobotlarni tayyorlash, kechasidan o'tirib tayyorlashadi hisobotlarni. Uzundan uzoq onlayn majlislarda ishtirok etish bilan bog'liq bo'lyapti. Men o'ylaymanki, biz hammamiz birgalikda o'ylashimiz kerak va bu muammo ostida va elchilar samarali ishlash uchun sharoitlarni yaratishimiz kerak. Eng muhim masala Tashqi ishlar vazirligining kadrlar zaxirasini shakllantirish. Rotatsiya tartibida buni hali joriy eta olganimiz yo'q. Taqdim etilgan hisobotda hozirgi dolzarb mavzu Afg'oniston masalasiga deyarli to'xtalmagani bois senatorlar mas'uldan O'zbekistonning Afg'onistondagi vaziyat bo'yicha pozitsiyasini so'rashdi. Albatta, Afg'oniston bo'yicha bizning yondashuvlarimiz davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan. Eng avvalo biz Afg'onistonda barcha kuchlarni, barcha siyosiy kuchlarni manfaatlarini e'tiborga oladigan, ularni o'zaro muzokaralar natijasida erishadigan bir koalitsion hukumat shakllanishini bizlar tarafdorimiz tinchlik muzokaralari yo'li bilan. Biz Afg'onistonda qurolli kuch yo'li bilan, qandaydir kuch ishlatish yo'li bilan Afg'oniston muammosi hal bo'ladi degan yondashuvdan doim yiroq bo'lganmiz. Bir necha yillardan beri biz bu Taliban harakatini bilan muloqot qilib kelamiz va albatta Taliban harakatini ham o'sha Afg'onistondagi Afg'oniston jamiyatini bir inkor etib bo'lmaydigan bir faktor sifatida bunga yondashamiz. Biz uchun Afg'oniston albatta bizning yaqin qo'shnimiz va Afg'onistonda tinchlik o'rnatish, barqaror tinchlik o'rnatish, Afg'onistonda o'sha barqaror rivojlanishi uchun zarur omillarni yaratishga qaratilgan hamma sa'y-harakatlarda O'zbekiston bundan keyin ham faol ishtirok etishda biz davom etamiz. So'ng Afg'onistondan tranzit orqali chiqib ketishni ko'zlagan ayrim terroristik guruhlarga mansub kimsalarning qochqin niqobi ostida yurtimizga kirib kelish xavfi haqida ham savollar o'rtaga tashlandi. Men sizga ishontirib ayta olamanki, O'zbekiston hududiga tranzit orqali o'tib ketayotgan shaxslarda uni oldindan o'sha ro'yxati bo'ladi, uni qandaydir tegishli terminda aytganda filtrdan o'tkaziladi va o'sha tranzit uchun olib ketayotgan davlatlar buning uchun barcha mas'uliyatlarni o'zlariga oladi va
bizi tegishli organlarımız tomonidan ham, vakolatli organlarımız tomonidan ham, mamlakatimiz hududida demek ki qandaydir bir terrorchi elementlarni bu jarayonga kirib kelishiga mutlaqo yo'l qo'yilmaydi. Masulning ma'lumotiga ko'ra xavotirga o'rin yo'q. Barchasi qat'iy nazorat ostida. Hatto Afg'onistondagi ko'plab elchixonalar yopilayotgan bir vaqtda O'zbekistonning u yerdagi diplomatik vakolatxonalari odatiy ravishda faoliyatini davom ettirayotgani ta'kidlandi. Shu bilan birga Afg'onistonga turli maqsadlarda borib, murakkab vaziyatga tushib qolgan yurtdoshlarimiz mavjud emasligini aytib o'tdi. Kun tartibidan o'rin olgan ikkinchi masala aholini, ayniqsa jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishga keng jalb etish jarayonida yuzaga kelayotgan muammolar bo'ldi. Vazirlar mahkamasiga yuborilgan parlament so'rovi natijalari Senatdagi ushbu sohaga mas'ul qo'mita raisi Baxtiyor Sayfullayev tomonidan o'qib eshitildi. Toshkent viloyatidagi Bo'ka tumani Ko'korol qishloq fuqarolari yig'ini hududidagi 3 gektarlik futbol stadioni tikonzor bo'lib huvullab yotdi. Pop tumanida 2016 yilda qurilgan suzish havzasi 2 yil davomida ishlanmagan. Qabul qilgandan keyin 2 yil davomida ishlanmagan. Mahalli byudjetdan qo'shimcha 500 million mablag' ajratilib, qurilishdagi kamchiliklar bartaraf etilgan. Qizg'in muhokamalar so'ngida Oliy Majlis Senatining tegishli qarori qabul qilindi. Mavjud kamchiliklarni hal etishda parlament va hukumat yaqin hamkorlikda faoliyat yuritishga kelishdi. Dasturimizni davom ettiramiz. Senatning yalpi majlislarida ko'tarilayotgan masalalar qatorida xalqning ma'rifati uchun kurashadiganlarning fikrlari ham har doim aktualligini saqlab qoladi. Va har doim ta'kidlanadigan fikr o'z ichingdan dushman chiqmasligi kerak. Shundagina millat rivojlanishi mumkin. Va ichidan chiqqan dushmanlarning qilmishi deb tarixda qanchadan qancha ajdodlarimiz, jadidchilarimiz otib yuborilgani, hatto ular uchun sud qarori ham chiqmaganini, xor bo'lganini ko'rgan va ana shunday ajdodlarimiz yana xotirlanmoqda. Va yuqorida aytilgan mavzu masala ham demak yangi O'zbekiston siyosatida yaxshilandi deyishimiz mumkin. O'zbek xalqining ma'rifatparvar farzandlari qatag'on qilingan 115 nafar ajdodimiz oqlandi. Buvam ko'rmadi, mana adalarim shu paytgacha qidirishdi. Menga nasib qildi, evaraga nasib qildi. Shukrlarni ko'rish. Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Fitrat, Behbudiy va yana ko'plab ma'rifatparvar ajdodlarimiz sovet davrida qatag'on qurboni bo'lishgan. Xususan 1930-yillarda 11 mingdan ortiq mahbus qatl etilgan. O'zbekiston Oliy sudida qatag'on qilingan va hozirgacha nomlari oqlanmagan 115 nafar shaxsning ishlari qayta ko'rib chiqildi. Mazkur jinoyat ishlarida sud majlisi bayonnomasi yoki hukm va boshqa qaror mavjud emasligi aniqlandi. 1930-yil 27-oktyabrdagi suddan tashqari uchlik majlisi bayonnomasi ko'chirmasiga ko'ra Nosirxon To'ri va yana 92 nafar shaxsga nisbatan ayblov e'lon qilingan edi. Ularning ko'pchiligi 5, 8 va 10 yilga konslagerda ozodlikdan mahrum qilingan bo'lsa, Mansurbosh Shirgaziyev va yana 11 kishi otib tashlangan. Sudda ishtirok etgan bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqova ushbu jinoyat ishlarini apellyatsiya tartibida ko'rib chiqishni va marhum mahbuslarning nomlari oqlanishini so'radi. Sud hay'ati muhokamadan so'ng ularga qo'yilgan ayblovni olib tashlab hukm o'qidi. Yuqorida qayd etilgan fuqarolarning ularga nisbatan jinoyat ishi yuritishda bir qator protsessual qonun talablari buzilganligi, xususan ularning himoya huquqi ta'minlanmaganligi, tarjimon bilan ta'minlanmaganligi qonuniylik prinsipiga zid holda uchlik qarori bilan bayonnomasi bilan hukm etilganligini inobatga olgan holda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83 moddasiga asosan jinoyat ishi bo'yicha chiqarilgan uchlik bayonni bekor qilib yuqorida qayd etilgan shaxslarni oqlash lozim degan xulosaga keladi. Sudda ular qatori G'afur Sultonovga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. 1930-yil 27-oktyabrdagi uchlik kengashi qarori bilan u sovet hududiga qurolli qo'zg'olon maqsadida bostirib kelish va chet el davlatlari bilan aks inqilobiy maqsadlarda aloqada bo'lishda aybdor deb topilgan. Otuvga hukm qilinganida u 37 yoshda edi. Uning ayoli ham ozodlikdan mahrum etilgandan so'ng 4 nafar farzandi ko'chada qolgan. Markaziy Osiyo Birlashgan Davlat Siyosiy Boshqarmasi muxtor vakili qoshidagi uchlik kengashining 1930-yil 27-oktyabrdagi Sultonov G'ofurga nisbatan chiqarilgan qarori bekor qilinsin. Sud majlisidagi jarayonni uning evarasi kuzatib, bobosining nomi oqlangandan so'ng ko'z yoshlarini yashira olmadi.
Bunu işçilere yazıp vergen, böyle aksil inkılabi devlet tontarmakçı başkadırdı. Çünkü 17'si ortağını uşab, enkibedi kadınlar uşab, sütsüz atı varışken. Sayacağın çeki yok, tri avladım ha. Turun ben bilemez, işte seni unutmadık, yetip gelindi. Şuna kadar babalarım vardı. Şunu ketide hareket kılıp bana hazır oklandı. Xursandmiz, juda ham xursandmiz. Men buni gapirib bera olmayman. Ochiq sud majlisida keltirilgan protseslar qanoatlantirilib, 6 ta jinoyat ishi bo'yicha 115 nafar shaxsga qo'yilgan ayblovlar olib tashlandi. Deyarli bir asr o'tib, ularning pok nomlari oqlanib, haqiqat qaror topdi. Sho'rolar davrida qilingan xatoliklar va katta yo'qotishlarni anglab yetgan inson bugun rivojlanish yo'lida birovni birov kavlash kerakmasligini yaxshi tushunadi. Bugun lekin ijtimoiy tarmoqlarga bir post qo'ygani ikkilanib turadigan bo'lib qolgan ko'pchilik. Darrov yomonini qidirish, aybni ag'darish, ustiga ayblovlar qo'yish bilan band bo'ladigan hamyurtlarimiz ming afsuski ko'payib borayotgani achinarli va millatning ma'rifati uning qadriyatlari haqida qayta o'ylash kerak deb bejiz fikrlar bildirilayotgani yo'q, ayniqsa ta'limni rivojlantirish bu borada muhim. Va Milliy tiklanish demokratik partiyasidan tasdiqlangan prezidentlikka nomzod Alisher Qodirov ham, demak, o'tkazilgan tadbirda ta'lim tizimi haqida alohida va juda ko'p to'xtalib o'tdi. Ayniqsa oliy ta'lim, demak, vazirligini faoliyatini yopilish kerak, to'xtatilish kerak degan, tugatish kerak degan fikri keng muhokamalarga sabab bo'lgani rost. Qanday qilib, nima uchun, uni o'rniga nima bo'ladi degan masalani ham u oqlab o'tdi. Va prezidentlikka nomzodi ko'rsatilgan Alisher Qodirov ichki ishlar organlari tizimlari va undagi qiynoqlar haqida gapirib, bu ichki ishlar vazirligining xatosi dedi. Mehnat kodeksida biz ayollar uchun, nafaqat ayollar, balki erkaklar uchun ham 18 yoshgacha farzandi bo'lgan oilalarga alohida moslashuvchan mehnat sharoitini taklif qilamiz. Yosh oilalar uchun moslashuvchan mehnat tizimini taklif qilayotgan Alisher Qodirov bugun Milliy tiklanish partiyasidan prezidentlikka nomzodi rasman tasdiqlandi. U saylovoldi dasturidagi eng ustuvor vazifalar haqida gapirdi. Tarbiyachilarning yangi avlodini yaratish haqida o'ylaymiz. Ikkinchi o'rinda bog'chalardagi tarbiyachilarning oylik maoshlarini keskin ko'tarish haqida o'ylaymiz va uchinchi o'rinda tarbiyachilarning yillik sertifikatsiyasi haqida taklif kiritamiz. O'qituvchilarni video kuzatuv orqali ishiga baho beraylik. İnsan omili bu yerdan ketsin. Albatta bu yerda ham o'qituvchilarning yillik sertifikatsiyasi haqida gap ketadi. Har bir o'qituvchi bir yil davomida o'zini pedagogik mahorati, malakasi va psixologik holati bo'yicha sertifikatsiyadan o'tib borishi shart. Ushbu sertifikatsiya maktab o'qituvchilari uchun ham joriy qilinishi mumkin, agarda partiya vakili ko'p ovoz to'plasa. Oliy ta'lim vazirligini tugatish hamda oliy ta'lim muassasalarini davlat tasarrufidan chiqarish bo'ladi. Ijodiy imtihon degan bir masala bo'lish kerak. Pedagogik qobiliyat qidirishimiz kerak biz abituriyentlar. Kontrakt asosida emas, davlatni moliyalashtirish orqali o'qitishimiz kerak. Pedagoglarni tayyorlash faqat davlat tomonidan moliyalashtirish kerak. U berayotgan takliflardan yana biri esa jazoni ijro etish tizimini Adliya vazirligi tasarrufiga o'tkazish. Jazoni ijro etish muassasalarini kuch ishlatar tizimlar emas, balki qonunni targ'ib qiluvchi insonlarni qayta tarbiyalashda o'z hissasi va majburiyatlari bo'lgan Adliya vazirligi shug'ullanish kerak. Skandinaviya o'lkalarini misol keltiraman. Masalan, Shvetsiyada qamoqxonalarda kitoblar va gazetalar nashr qilinadi. Mahkumlarni o'zi nashr qiladi. Uskunalar olib kelingan, gazetalar hammasi o'sha yerdan nashr bo'ladi. Nima uchun? Chunki nashr qilish jarayonida mahkum xohlaydimi, xohlamaydimi o'qiydi. Braziliyada o'qigan kitobini soniga qarab jazoga mahkum qilingan muddati kamaytirib boriladi. E'tibor beringlar, jazoni ijro etish muassasasi insonni hali umidini uzgani yo'q, u jamiyatga qaytarib olib kelmoqchi. Lekin afsuski bizda unday emas va biz buni sababini Ichki ishlar vazirligida deb bilamiz. Tabassum Mutamurodova, Silbiy Yolimov, Ravshan Rayimov, Markaziy studiya. Maktab ta'limi, maktabgacha ta'lim tizimi, oliy ta'lim, o'rta maxsus ta'lim tizimlarining ma'lum vaqtlar ilgari relisdan chiqib ketgani oqibatida bugun ko'pchilik jabr chekayotgani hech kimga sir emas. Bejiz ta'limni isloq qilish kerak va bu bo'yicha qilinayotgan ishlar ayni paytda ham ko'ngildagidek emas degan fikrlar bejiz bildirilmayapti. Va aholining 95%dan ko'pi savodli degan statistikani berganlar ham biroz uyalish kerak nazarimizda, chunki maktablarni bitirib chiqayotganlarning ko'pchiligi hattoki oddiy tarjimai hol yozishni bilmaydi bugungi kunda.
Ta'lim tizimida demak tizimni o'zgartirishdan tashqari ana shu demak muassasalarda o'qiydigan o'quvchilarning, farzandlarning, yangi avlod vakillarining ota-onalariga ham kerak bo'lsa, to'g'ri ta'lim berish kerak, to'g'ri yo'lni ko'rsatish kerak. Aks holda navbatdagi lavhada kuzatilgan holatlar ham tez-tez uchrab turayotgani bu yaxshi emas. Samarqand viloyatidagi vaziyatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ayol 4000 AQSh dollariga o'z qizalog'ini sotmoqchi bo'lgan. Bu ayol o'z bolasini 4000 AQSh dollariga pullamoqchi bo'ldi. Sanadim, lekin men bu pulni tushunmayman, sanashni ham bilmayman. Qashqadaryo viloyatida ro'yxatda turib, Samarqandda yashovchi 1987-yilda tug'ilgan ayol dunyoga kelganiga hali 1 oy ham to'lmagan o'z qizchasini 9-avgust kuni tadbirga jalb qilingan ayolga sotishga kelishadi. Qimmat bo'lgan bachcha, 4000 dollar, 5000 dollarmi? Bo'lgan 24-avgust kuni esa Urgut tumani hududida joylashgan savdo do'konida bolani berib 4000 AQSh dollar miqdordagi pullarni olayotgan paytida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ayolga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Endi u qonun oldida javob beradi. Otajon Ravnaqulov, Timur Mahmudov, Markaziy studiya, Samarqand. Farzand sotish shaxsiy ish emas, u odam savdosiga tenglashtiriladi. Va bu boradagi ishlar odam savdosi bilan bog'liq raqamlarda O'zbekistonning reytingi haqida ko'p gapirilmoqda. Va ko'p ayollarda uchraydigan yana bir muammo bu boqimandalik. Nafaqat ayollarning, balki zabardast erkaklarning ham dardi bugun davlatdan 1-2 so'm olish va shuning evaziga yashash bo'lib qolgan. Bu ochiq haqiqatlarni aytadigan bo'lsak, ular bizni yomon ko'rishi mumkin, lekin ular menga ber deb yashash bilan vaqt o'tkazadilar. Navbatdagi lavhamizdagi ayol nafaqat boshqa ayollarga, balki erkaklarga ham yaxshi namuna bo'lishi mumkin. Tirikchilik yo'lida tinimsiz harakat qilayotgan ayol, demak, g'isht o'zi quyib sotyapti. Men loyni tashibtiraman, samonni sotib, o'g'lim shap ana qilib andava qilaveradi. Yerdikini dedi oson ekan dedi, devorni dedi andava qilish qiyin ekan ona dedi. Endi tepaga otasizki bunaqa, u alashmay tushib ham ketishi mumkin. Keyin aytdim, uni ham boshqacha o'zining san'ati bor ekan, bakalishkaga suv sol ekansan-da, ona separ ekansan devorga. Undan keyin loy yopishi ekan, kulamanda. Uch farzandning onasi Nigora opa oilada yagona boquvchi. U yashab turgan hovlisini farzandlari bilan barpo etgan. Suv tashiymizdagi o'sha tun toshib kelamiz. Toshib kelib, g'isht qo'yishni boshlaydik. Qarasam, unday og'irga o'xshama. Yaxshiroq o'xshar. Keyin sekin-sekin o'zim uyimni bitkazdim. Kam bo'lganimiz yo'q. Hamshiyalar oldi, uy ko'tardi, 3000 ta g'isht oldidagi. Har tongda loy qorib g'isht tayyorlayotgan qahramonimizga ikki nafar o'g'li ko'makdosh. Onam g'isht qo'yatdi, keyin biz ham yordamga kirishib ketdik onamga. Mehnat bu sinab olib, odam pishadi mehnatdan. Ba'zida charchab qolamiz, ba'zida dam olamiz, yana qo'yamiz. Qo'limizdagi yancha. Bir kunda 100 ga yaqin tayyorlanayotgan g'ishtlarning har biri 15 kilogramga teng. Xalq tilida dev g'isht deb nomlanadigan g'ishtlarning sotuvdagi narxi esa 1300 so'mdan 1500 so'mgacha. Eng pastini sotganimiz 1300 bo'ldi, lekin hozir 1400 dan kam sotganim yo'q. Bir kunda 70 ta, 80 ta, 60 ta, jazor bo'lsa 50 tagacha qo'yamiz. Endi bular charchab qolib, ana qolmasin deyman. Avvalishga ham harakat qilaman. Mehnatdan qavargan qo'llar farzandlari uchun harakatda. Mashaqqat ortidagi mehnat shirin bo'ladi, deydi qahramonimiz. G'ishti mehnati og'ir bo'lsa ham, lekin noni shirin, yaxshi. Mehnatdan kelsa boylik, turmush bular chiroylik deydiki. Sabr toqat bilan ish qilib, ro'zg'or teratib kelyapman uchta bolani boqib. Bu oila bir oyda 2000 dan ortiq loy g'isht tayyorlaydi. Agar ularning bari sotilsa, 3 million so'm daromad olishi mumkin. Ammo hozirda bu kabi qurilish mahsuloti uchun talab biroz kamaygan. Shuning uchun ham kelayotgan daromad faqatgina ro'zg'orga yetib turibdi xolos. Hovlidagi qurilish ishlarini yakunlash va qishni xotirjam o'tkazish uchun oilaga biroz ko'mak zarur. Agarda sizda imkon bo'lsa, ularga yordam berishingiz mumkin. Aziz Abdurasulova, Shahobiddin Sayfiddinov, Markaziy studiya uchun Navoiydan.
Bana o'zi asıl etrofga kimler munosib, asıl mukofotlar kimlerga berilishi kerak. Bugün 1-2 so'm olib kirib bersang yoki oldiga taom qo'yadigan bo'lsang, shuni ham berasanmi, shuncha so'm ham berasanmi deydiganlarga o'rnak u ayol. Va navbatdagi xabarda gap ketadigan matonatli insonlar esa nafaqat o'zlari kabi shaxslar, balki bizdek insonlar uchun ham namuna. Cheksiz imkoniyat egalari Yaponiyaning Tokyo Olimpiadasida ishtirok etyapti. Paralimpiya musobaqalari o'tkazilayotgandan xabaringiz bor va manzilda jonli jarayonlarni kuzatayotganlar safida hamkasbimiz Hilola Isoqova ham bor va u bizga maxsus reportaj yubordi. Bugun Tokyo 2020 Paralimpiya o'yinlarining ikinci kuni va bizda yaxshi xabarlar bor. Bugun S13 klassda 100 metrga chalqanchasiga suzish bahslarida ikki nafar vakilimiz Shohsanam Xon Toshpolatova va hamda Nigoraxon Mirzoqidovalar finalga yo'l olishdi. Ular medallar uchun asosiy da'vogarlardan biri. Siz ko'rib turgandek, hozir juda bahs kuchli bo'ldi. Qizlarimiz 5-chi o'rin va 7-chi o'rin bo'lib qoldi. Ertaga xudo xolisa yana masofalar bo'ladi, ularga omad tilab qolamiz, xudo xolisa. Всем удачи, завоевать только золото, ну и не только золото, старайтесь, все будет хорошо. Ayni daqiqalarda chalqanchasuv suvda 100 metrga suzish bahslarining final bosqichi yakunlandi. Bunda ishtirok etgan ikki nafar vakilimiz Shohsanam Toshpolatova va hamda Nigoraxon Mirzoqidovalarga biroz omad yetishmadi, lekin umidlarimizni uzmaymiz, chunki ertaga ham bizni yana bahslar kutyapti va ana shu bahslarda sportchilarimizga omad tilab boqishga ishonamiz. Bugun esa xafa bo'lmasdan, ruhiyatni tushirmasdan ertangi musobaqalarga yaxshi tayyorlanishni tilab qolamiz sportchilarimizga. Bejizga para sportchilarni oddiy sportchilardan ham kuchliroq kerak bo'lsa deyishmasakan, masalan, qo'l oyog'i yo'q sportchining marralari shoshayotgani, g'alaba uchun kurashayotganini ko'rib, biz oddiy insonlar tan berishimiz tayin. Kuni kecha 100 metrga butterfly usulida suzish bahslarida yaponiyalik Yamada Miyuki yurtiga birinchi medalni qo'llari bo'lmasa-da irodasi bilan olib keldi va butun dunyoga matonati bilan mashhur bo'ldi. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Xorij maydonida kuzatilayotgan eng so'nggi xabar va yangiliklar bilan tanishish fursatidamiz. Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Xitoy raisi Si Szinpin bilan telefon orqali muloqot davomida Afg'onistondagi barqarorsizlikning Markaziy Osiyo hududlari bo'ylab tarqalishiga yo'l qo'ymaslik masalalari muhokama qilindi. Ikki yetakchi Shanghay hamkorlik tashkilotining salohiyatidan Afg'onistonda tinchlik o'rnatish uchun foydalanishga kelishib olgan. Turkiya mudofaa vazirligi Afg'onistondan o'z harbiylarini olib chiqishni boshlaganini ma'lum qildi. Vazirlik xabarida ta'kidlanishicha, turk qo'shinlarini turli muzokaralar va joriy vaziyat baholangandan keyin olib chiqishga qaror qilingan. Afg'oniston hukumat qo'shinlarini tayyorlash maqsad qilingan 600 ga yaqin turk harbiylari NATOning nojangovar missiyasida ishtirok etgani ta'kidlangan. Xalqaro valyuta jamg'armasiga a'zo davlatlarga maxsus qarz olish huquqi asosida 650 milliard dollar ajratilgan. Ma'lum qilinishicha, jamiyat ajratgan mablag'dan Tojikiston 236 million, Belarus 923 million, Ukraina 3 milliard, Moldaviya 234 million, Gruziya 285 million, Armaniston 175 million. Qozog'iston salkam 2 milliard, Ozarbayjon 531 million va Rossiya eng ko'p mablag' olgan davlat sifatida qariyb 18 milliardni qo'lga kiritgan. AQSh harbiylari zamonaviy qurollardan foydalanish maqsadida o'tkazilgan mashqlari doirasida ishdan chiqqan kemaga bir nechta raketa hujumlari uyushtirilgan va o'q uzilgan. Hujum natijasida kema ikkiga bo'linib cho'kib ketgan. Osiyoda 80 million kishi o'ta qashshoq ahvolga tushib qolgani ma'lum qilingan. Gap uniga 1.9 dollardan kam mablag' evaziga kun ko'rayotganlar haqida bormoqda. Bunday insonlar soni o'tgan yil bilan taqqoslanganda 75 milliondan 80 million nafarga yetgani qayd etilgan.